Rossiya bo'yicha eng arzon hamda sifatli telefonlar va ularga oid narxlar bilan esa ABU-SAXIY.ru saytida tanishishingiz mumkin. Rossiyaning barcha shaharlariga esa pochta orqali dastlabki qilib beriladi. Manzil va magazinning rasmiy saytini ekraningizda ko'rib turibsiz. Shuningdek, video ostida ham topishingiz mumkin. ABU-SAXIY magazini ishonchli tanlovingiz garovi. ABU-SAXIY magazini ishonchli tanlovingiz garovi.